Sergelida Pavloniyadan bog' barpo qilingan bo'lsa, Yangiyo'l tumanida Nilufar gulidan 10 gektarlik plantatsiya tashkil etilgan. O'ziga xos qarov va e'tibor talab qiladigan bu tur gullardan bugun ko'p yo'nalishda foydalanilmoqda. Asosan manzara hosil qilish va tabobatda keng qo'llanilayotgan Nilufar gulini parvarishlash bugun tadbirkor uchun daromadli sohaga aylangan. Hamkasbimiz Huvaydo Xo'jamqulova ayni manzilga borib, shu haqda lavha tayyorladi. Odatda nilufar gullariga manzara sifatida qaraymiz. Kichik-kichik suvli hududlarda o'sib turganiga guvoh bo'lamiz. Yangiyo'l tumanining Ko'kalamzor mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi 10 gektarli yer maydonida nilufar gullar plantatsiyasi yaratildi. Ahamiyat bering, bundan bir necha yillar avval qarovsiz yotgan joylar bugun nilufarzorlarga aylandi. E'tiborlisi, hozirda undan tadbirkorlik maqsadida foydalanilmoqda. Nilufarni avvaliga kichik hovuzlarda dekoratsiya sifatida ekdim. Asada gulning bu turi shimoliy Skandinaviyada o'sadi. Tuprog'i serunim, O'zbekiston iqlimiga ham tez moslashadi. Uning gulidan tortib tomirigacha foydali. O'zbekiston sharoitida yurak kasalliklariga dori sifatida tavsiya etiladi. Shuningdek, biror tanovuldan zaharlanish yoki hasharotlar chaqqanda damlamasidan ichish lozim. Tabobatda qo'llash uchun esa sertifikat ham oldik. Bu faoliyatimizni yanada kengaytirish imkonini beradi. Yana bir muhim jihati ildizi kraxmalga boy. Barglaridan salat, urug'idan marmelad tayyorlashda foydalanish mumkin. 60 gektar yerlar bor. 60 gektardan umumiy foydalanadi. Jo'xor ekadilar, bug'doy ekadilar. Ularda ekinlarni yig'ishtirgandan keyin qayta ishlab, kepek ishlab chiqyapti. Chorvachiliklari hamda baliqchilikni yo'lga qo'ygan. Undan tashqari 2020-yildan beri nilufar gullarini ham yetishtirib keladilar. Bu tadbirkorimiz hozirgi kunda 40 ta odamni ish bilan band etgan. Eng kam daromad 2,5 million har bitta fuqaro oilasiga olib kirib keladilar. Ayni yozning jazirama kunlari nilufarlar qiyg'os ochiladi. Qishning sovuq kunlariga ham chidamli. Yana bir e'tiborli tomoni nilufarlik yo'lda baliq ham boqilmoqda. Bu ikki hissa daromad degani albatta.